Assalomu alaykum. Tug'ilgan kuningiz bilan xola. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Sağ bugün senden fakirlerini yürüyemiz tamamız. İlahim, maşa atanayını baktığı sağ salamet bugün. Baktı mı? Bizi baktığımız gibi. Ana Cahar'ım hem geldi bana. Yaşlı mısın Zeyad ya? Zeyim misin? Kekir yür. Böyle az kıram sonra şu an. Ot et, ot et, ot et. Dillos, dillos at suda, at suda, at suda. Dillos at suda. Ben de bunu yapmam. Çok güzel yarım mı? Rahmet senin benim baktığımda çok sorumlar. Oo bugün. Алда па, здравствуйте, поздравляю вас с днем рождения, желаю вам крепкого здоровья, долгих лет жизни, удачи в творчестве и берегите себя на радость. Спасибо большое, спасибо. Мы вас очень любим. Рахмат, ката рахмат. Составдан. Составдан. Рахмат, спасибо. Там посидим. Ассаламу алейкум. Ожана. Tug'ilgan kuningiz bilan sog' salomat bo'ling. Har doim yosharib yuring. Baxtimizga sog' bo'ling, bolalaringiz baxtiga. Rahmat. Rahmat, tabriklayman. Rahmat. Sog' bo'ling, ajon. Sog' bo'ling. Sog' bo'lasizlar. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. Kelamiz. Allah xolosa. Umrlar uzoq bo'lsin. Bizga bosh bo'lsin, sizlar ko'p bo'lsin. Yaxshimisiz? Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Bunaqa yoshdan ko'pini ko'ring. Bizga bosh bo'yuvning ko'p yillar. Rahmat. Sog' bo'ling, opa. Sog' bo'ling. Rahmat. Katta rahmat. Sog' bo'lsin. Baraka toping. Keling, keling, opa. Sog' bo'ling. Ichkariga kiringlar, qo'yinglar. Mana, mana. Bitta-bittalab. Kech qolganlar videoga olmayapdik, lekin mana. Keldilar. Xudoga shukr. Kech qolganmiz, ishlayapmiz. Hamma. Qarang, kim keldi? Oho, Denisjon. Sizni yana bitta o'g'lingiz keldi. Ana. Ko'tara olmay kelyapti. Bunga yordamchi kerak ko'tarib kelishga.
Tijol, burası. Ana gül mü sen gül? Спасибо большое. Поздравляю вас. Здравствуйте. Рахмат, рахмат мана. Денисон, катта Sağ ol ile sabah ol ile hamması bana şu ette. Rahmat, spasiba tibi, bak şoy. Güllü, karın kattalı gün. Rahmat, rahmat. Kirli, kirli ile dar yok. Ha. Happy birthday to you. Как мамочка сказала, сейчас гуглёныш приедешь. Чё, как? Google приедет сейчас. Google ждём, сидим, говорит. Он оттуда входит. Ой, да лап. Ассаламу алейкем. Только ты нам барибусын. Умри зовусын, Данилони зовусын. Рахмат. Хамам зана бахтым дэй. Шукуледей кямы да очиды бюрин. Рахмат. Рахмат. Умри зовусын бахтым дэй. Сау боли. Скачай кесар. Сыларам сау боли лар. Рахмат. Узыр кеч хуалдым. Ara endi rahat bo'lgan kunda hali yaxshi kulib turibman da. Ha, kamera bo'lsin. Bitta man bo'lish kerak edi, mayli endi. Sizlar chiqib qo'ysiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har doim birgalikda bo'laylik. Mana hamma meni yaqinlarim kelishyapti, birma-bir 18 yoshimni tabriklayman. Mana yangi 17 bilan. 17 ganiga ham yangi 17 yosh bilan tabriklash nasib qildi. Mana eng kutilgan mehmonlar. Assalomu alaykum azizlar. Bugun opamni tug'ilgan kuni. Ular baxtimizga sog' bo'lsinlar. Nima yoshlari ko'p buni ko'rib yursinlar ilohim. Hamma yaxshi tilaklar. Hamma yaxshi tilaklar opam uchun. Bo'ldi. Hali. Yuli, tabrik edaman opa. Rahmat. Sağ bol bizi baktığınızda hemşe Naka yaşlarını köpünü görüp ilahım Rahmat Sinirim bana gülüşem geldi Beni baktığımda sağ salamat buluyorlar ilahım Rahmat Rahmat katta rahmat Yaşı mısın? Yaşı mısın? Vay vuy vay vuy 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 bana Mana meni 18 yoshimga endi shuncha gullar, shuncha narsalar, rahmat. Qancha qilsak shuncha kam. Rahmat. Sog' bo'lsin iloyim. Sog' bo'linglar, rahmat. Voy gullar, qanday chiroyliligini. Voy.